أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم sabaqdoshlar bugungi darsimiz al-istisna mansubatlarning tushunki ishlab qilgan ismlarning ichidan qatorida bo'lgan yana bir ism al-istisna haqida to'xtalamiz. Unda bizning bu istisna haqida to'xtalganda bunun nurg'un savollar kelib chiqadi. Birinchisi istisna degan nima? Istisna qanning asosi qancha rukni va u ruknlar qaysi? Istisna qancha qismga bo'linadi? İstisnai tam yoki istisnai mufarraq degan nima? Istisna mujab va g'ayri mujab degan nima? Istisnoda mustasnoning omili nimalardan keladi? Adatul istisno nechi, ular nechi qism? İstisnai muttasil va istisnai munqati degan nima? İstisnai muttasil mujibi tamning hukmidan bo'ladi. İstisnai g'ayri mujibi tam muttasilning hukmidan bo'ladi. İstisnai g'ayri mujab mufarraqninki hukmi qanday bo'ladi? İstisnai munqatining tiki mustasnoning hukmi qanday bo'ladi deganga o'xshash savollar tövende şu soruların cevaplarını so'zlab o'tamiz. Birinci savolimiz ma huval istisna? Istisna degan nima? Al-istisna Uyg'urcha ma'nosi hozir Uyg'ur tilidami? Istisna degan gap arab tilidan Uyg'ur tiliga singib kirdi. Men bu ishdan mustasno, men buni istisna deb o'zini bir narsadan chiqarib olish ishlardimi ishlatilyotdi. Shu istisna İhraç istisnanın ma'nosi mesela adatul istisnanın yani mustasnanın hükmüdün mustasna minhu'nun hükmüdün mustasnanı çıkarıp olish yani istisna vasıtası arqali mustasnanın hükmüdün mustasna minhu'nun hükmüdün mustasnanı çıkarıp olishni istisna deb ataymiz yoki istisna mustasnanın hükmü mustasna minhu sözlenmegen bolsa mustasna minhu sözlenmegen bolsa mustasnani mustasna minhu'nun ki dairesi olan yana şu illarni oldiga kirgizish. Bundaq qilganda adatul istisnanın oldingi narsini adatul istisna mujabda idhal ve gayri mujabda mujabda ihraj ve gayri mujabda idhal degan ma'noda ishlatildi. İstisnai mucibi tamda istisnai mujabda tamda bu ihraj bo'ladi. Ama istisna g'ayri mujabda idhal bo'ladi. Masalan, kirgizish va chiqarilish deymiz bu istisnoni. Hazratulloh illa Muhammad desak bu istisnai mujab. Muhammadni illanın aldıdan hükümden çıkarıp alımız. Şu istisna vasıtan aldığın hükümden çıkarıp işte sıfatlar bir istisna mucebde. Ma hadara illa Muhammed desek istisna ma hadaratullah illa Muhammed desek mi burada? İstisna gayri mucebde mustasnani istisna vasıtın kim kelgan narsani istisna vasıtdan oldingi hukmga kirgizish foydasini beradi. Anda bo'lsa istisna degan mujabda chiqarish, g'ayr mujabda idhol degan mazmunda ekan. Anda bo'lsa istisnoning rukni qancha? Kam arkanul istisna desa al-istisna tatakawwanu aw yatawakawwanu min salasati arkan. 3 asası ruknidan, asası prinsipten meydan kiradi. Bunun rukni 3. Birincisi mustasna minhu. İkincisi adatul istisna. Üçüncüsü mustasna. Din ibaret 3 asası kısımdan tuzludur. Anda olsa ma huvel mustasna minhu ve ma huve adatul istisna ve ma huve el mustasna.
Mustasna minhu degan nima? Degan vaqtimizda mustasna minhu odatda istisno va ko'pincha vaqtda istisno vositasining oldida keladigan va istisno vositasining oldida keladigan ism bo'lib, shu jumladagi hukmni o'z ichiga olgan. Endi adatul istisno cho'risi adatul istisno istisno qilish vositasi. Chunki istisno degan cheklatish deymiz. Adatul istisno cheklatish vositasi deymiz. Mustasna minhu degan enindan cheklatilguchi, mustasna cheklatilguchi degan ma'noda ishlatiladi. Uyg'urcha atalg'i bo'yicha aytgan vaqtimizda. Shuna mustasna minhu cho'qim adatul istisnoning oldida so'zlanadi yoki tashlanib keladi. Ko'pincha vaqtda adatul istisno bu odatda cheklatish vositalari bo'ladi. Andada mustasno esa ayirib chiqarilgan narsa yoki uning doirasiga kirgizilgan narsa, chiqarilgan narsa. Masalan, biz mushu uch asosiy ruknini tushunishda bir misol qarasak, hadaratullahu illa Muhammadan desak, Muhammaddan boshqa o'quvchilarning hammasi keldi desak, hadaratullah illa Muhammadda mustasno minhu at-tullab. Adatul istisno illa mustasno Muhammad bo'ladi. Anda bo'lsa mustasno minhuning i'robi qanday bo'ladi degan gap chiqdi. U yoki istisnoga asosan nasb qiladi va yoki mustasno minhu i'robda badallikga asosan agishib keladi va yoki omil taqozosi asosan bo'ladi. Biz buni tuanda ko'rib o'tamiz. Endi biz mahadratullah illa Muhammadda buni tullabni mustasno minhu illa adatul istisno Muhammadni mustasno dedi. Müşahada nimadan chiqarildi deganda o'quvchilar keldi Muhammaddan boshqa desak, kelish degan hukmdan o'quvchilarning hammasining kelganidan Muhammadning kelganlar ichidan Muhammadni chiqarib oldik. Muhammad kamidi deganni bildiradi. Shunga al-istisno ikhrajun fil mujab. Yoki al-istisno ikhraju min hukmil mustasna qabla al-istisna ma ba'da istisna adatul istisna desak, shunga istisna vositaning oldidagi mustasnaning hukmidan adatul istisnoning keyindagi narsani, ya'ni mustasnoni chiqarib olish bo'ldi. Yoki idhol bo'lsin bo'ladi. Ma hadara tullab illa Muhammad aw Muhammadun aw Muhammadan. Ma hadara tullab Muhammaddan boshqa o'quvchilar kamidi desak, yine Muhammed kirish qatoriga Muhammadni kirgizgan bo'lamiz. Mana kirishdan iborat hukmni Muhammadni kirgizgan bo'ldik. Buni g'ayri mujab. Yoki ma hadra illa Muhammad, Muhammad lam keldi deganga o'xshash mana idhol ma'nosi ifodaldi deyishimizning sababi shu. Endi istisno necha qism degan bir savol chiqdi. Al istisno qisman. Istisno muttasil va istisno munqati deb ikki qismga bo'linadi. Unda da istisno muttasil degan nima, istisno munqati degan nima? Bu haqda to'xtalishimiz lozim. Buni to'xtalishdan burun avval bizda bilan qoldida o'rganishga tegishli bo'lgan bir qism atalg'ular borki, uning birisi bu istisno babida istisnoi tam va muparraq degan bir atalg'ular chiqdi. Istisnoi tam ay mazkur, istisno muparraq, g'ayr mazkur ay muhzab. Mesela istisnoi tam deganimiz mustasno minhu zikr qilingan bo'lsa istisno tam bo'ladi. Istisnoi muparraq degan so'zda mustasno minhu zikr qilinmay tashlangan bo'lsa, cho'qim bu istisno muparraq bo'ladi. Tashlangani nima bo'ladi desangiz, mustasno minhu tashlangan bo'lsa, uningda tashlangani aql bo'lsa ahad
gayri aql olsa, şey yoki jonliq bo'lsa, ahad jonsiz bo'lsa, şey degandek bunday bir narsani taqdir qilsak bo'ladi. Shunga istisnoi mufarrag yoki tam degan nimaga qartilgan atalg'u ekan, mustasna minhu qartilgan. Mustasna minhu zikr qilinsa, istisnoi tam degan atalg'u bo'ladi. Mustasna minhu tashlansa, zikr qilinmasa, istisna mufarrag degan atalg'u bo'ladi. Bu tam mufarrag mustasna minhuga qartilgan atalg'u bo'ladi. Endi masalan biz misol keltirsak, ma hadaratullah illa Muhammad. Yoki hadaratullah illa Muhammad desek, tullab mustasna, anda bu cümleni istisnai tam deb ataymiz. Yana bir atalg'u var. İstisna mujab ve gayri mujab. Mujab ve gayri mujab. Yoki mujab musbat ve gayri musbat degandagi. Istisna mujab degan nima desa, şu istisnalık cümle mayli cümle ismiya olsun, mayli cümle fe'liya olsun bo'laveradi. Istisna mujab şu cümle nafi, nahi, istifhom vositalaridan xoli bo'lgan bo'lsa, bu cümle istisna mujab bo'ladi. Endi navoda bu cümlede ya nafi ya nahi ya istifhom vositalaridan bir vosita kelib qolgan bo'lsa, bu cümle istisna gayri mujab bo'ladi. Endi bo'lsa mujab va gayri mujab degan atalg'u nimaga ishlatilibdi? Mujab va gayri mujab degan atalg'u bu cümledeki nafi bo'lish, musbat yoki manfi bo'lish, savolni ifodalamas degandek nafi nahi istifhom vositasi kelish kelmaslikka qartilgan atalg'u hisoblanadi. Unda bo'lsa istisna tam, mufarrag, mujab, gayri mujab degan atalg'ular haqida to'xtalib bo'ldik. Xo'sh, endi mustasnoning omilini bildik. Mustasno odatda mansubat babidan bo'lganlikdan nasb o'qiladi. Anda bu so'zning omili nima deganda, buningda bir necha xil so'zlar, ba'zi kitoblarda 8 xil qarashni o'tirib qo'ygan, ba'zi kitoblarda 4 xil ko'z qarashni o'tirib qo'ygan. Buning eng mo'tabar bo'lgani bu istisno vositasi mustasnoning omili illa adatul istisno. Mustasnoni nasb huquqini adatul istisno deganligi bo'ldi. Bu bir xil qarash bo'lsa, ikkinchi birisi adatul istisno. Mishadil adatul istisno bu vosita xuddi ya harfini da bunun aduğu naib bo'lib kelgan degandek illa adatul istisno bo'lib, istisna yastasni, istasnaytu degan bir fe'l uning omili bo'ladi. Masalan, hazratullah illa Muhammad, Muhammaddan boshqa o'quvchilar keldi desak, yine o'quvchilar keldi, chiqarib oldim men u kelganlarning ichidan Muhammad. Hazratullah istasnaytu Muhammadan, men o'quvchilar keldi, Muhammadni bundan istisno qildim deganga o'xshash. Yoki illa bilan bo'ldi adatul istisno vositasi, mustasnoni nasb qilgan omil illadan iborat adatul istisno deb qaralsin bo'ldi. Va yoki ayshali illa uning tushunilgan istisno yastasni degan fe'l omil hal nima? Mustasnoniki omili amilul mustasno deb qaralsinmi ham bo'ladi. Unda da adatul istisno qancha? Ular necha qism desa, adatul istisno cho'ng jihatdan aytganda bu 8. Adatul istisnoni 8 deb qaraymiz. Bu ular qaysi deganda illa undan keyin g'ayra siva 3 bo'ldi. Laysa, la yakunu, undan boshqa xala, ada, hasha. Hozir undan boshqa yana ba'zi sava deb keltirgan sivani yoki yetta desak, cho'ng jihatdan 4 qismga bo'linadi. Birinchisi bu adatul istisnoni cho'ng ismul istisnoning ismi ya harful istisnodir. Istisno harfidir. Adatul istisnodir. Çünkü adat desak bu istisno vositalarining ba'zi ism, ba'zi fe'l, ba'zi harf, ba'zi
bu mutaraddid beynel fi'l vel harf. Anda olsa illa adatul istisna. Harf. Endi siva bilen gayra, siva ve gayra, siva da mekildu, suva da mekildu, sava da mekildu. Qanday kelsin gayri ve siva bu isim. Leysa bilen la yakunu bu fi'l. Leysa bilen la yakunu fi'l. Ama el mutaraddid beynel fi'liye vel harfiyye. Fi'l bilen harfli ko'tirsa ehtimolli o'g'ini va mutaraddid o'g'ini va u qalsa desa khala ada hashadan iborat. Mesela khala ada hasha fi'l deb maqarlıdı, harf deb maqarlıdı. Şuna bunu navbatda ko'rib o'tamiz. Şuna faqat ism bo'g'ini, g'ayrisi va harf bo'g'ini illa, fi'l bo'g'ini laysa, la yakun, amdi ikkiga ehtimolli bo'g'ini hasha, ada, kaladan iborat deb qaraymiz. Endi biz bayan bir savolimiz qilib qolgan. Istisnoi muttasil degan nima? Istisnoi munqati degan nima? Degan haqida to'xtalsak, istisnoi muttasil deganimiz mustasna minhu, mustasna minhuning jinsidan bo'lgani. Istisnoi munqati deganimiz mustasna minhuning jinsidan bo'lmagani desak nima yaxshi chiqadi. Masalan, hadaratullah illa mudarris desek, o'quvchilar keldi, muallimdan boshqa desek, buni bir istisnoi munqati bo'ladi. Chunki muallim ikkisi inson jinsida o'xshash bo'lgan bilan birisi muallim turi, yana birisi o'quvchilar turi bo'lg'achqa buni istisnoi munqati deb qaraymiz. Ja'al qavm illa himaran desek, buni bu istisnoi munqati bo'ladi. Buningki mustasna minhuning jinsidan bo'lganligi uchun istisnoi munqati deymiz. Ammo ja'atullab illa Muhammad, ja'atullab illa Ahmad desek, mana bu istisnoi muttasil bo'ladi. Chunki mustasna minhuning jinsidan bo'ldi deb qaralganligi uchun shuni istisnoi munqati va muttasil deb ikkiga bo'ldik. Demak, istisnoi munqati nega qaralibdi? Mustasna minhuning jinsidan bo'lmaslikqa. Istisnoi muttasil degan gapchi, mustasna minhuning jinsidan bo'lishqa, bir qismi bo'lish ekanligiga qaratilgan gap bo'ldi. Xo'sh, unda da yig'ib kelsak, istisna muttasil va munqati bo'lishlar birga, hamda tam istisnoi mujibi tam muttasil. Istisna mujibi tam mujab tam muttasil. Yoki istisna g'ayri mujab tam muttasil. Yoki istisna g'ayri mujab mufarrag muttasil. Degandek bir necha qismga bo'linib ketadi. Xo'sh, anda bo'lsa istisna muttasil mujib tamning hukmidan bo'ladi. Ma hukmul mustasna fil istisna al mujab at-tam al muttasil. Istisna muttasil tam mujab bo'lgan istisnodagi mustasnaning hukmi nima? Masalan, buning hukmi nasb qilish vojib. Nasbni g'ayri qilishlaydi, marfu qilishlaydi, qalil. Masalan, hadaratullob illa Muhammadan desak, mushi istisna. Birinchi, istisna mujab. Nimishki mujab deymiz? Chunki uni nafi nahi isbovasi kammidi? Birinchi. Ikkinchi, bu istisna tam. Chunki buni mustasna minhu so'zlanda tullab. Üçüncü, bu istisna munqati. Çünkü bu munqati deyishimizning sababi, çünkü Muhammed degan mustasna, tullab degan mustasna minhuning jinsidan.
Bunda bo'lsa istisna mujibi tam muttasilda mustasnani i'robi nasb o'qilishi vojib. Ma hadratulloh illa Muhammad deganga o'xshash. Endi buni shunday qilib bir qatam qarasak, endi mujabning nimasi g'ayri mujab degan bir prinsip chiqadi. Unda bo'lsa g'ayri ma hukmul mustasna fil istisna g'ayril mujab at-tam al-muttasil. Istisna muttasil tam g'ayri mujab ki mustasna hukmini bo'ladi. Fihi ve cihan. Bunun da iki yol var. Mustasnanın i'rabıga bedel yürüge asasen egessin buludu. Ya ki mustasnana kalsa nesb okulsun buludu. Nesb okuluğunu ahsen. Ya ki rapi okulsun buludu. Lekin Musannif rahimahullah bedel yürüge asasen egiş yakşı dep bunu betkeltirgen. Mesela misal kalsak ma hadarattullabu illa Muhammedun ev illa Muhammeden. İki yoldur üstüdük. Ma hadarattullabu illa Muhammedun desek mi tu? İlla Muhammeden desek mi burada? İki yolduruz. Hem de muşunu biz hazır ma hadaratullah illa Muhammed'de istisna gayri mucab tam muttasil. Gayri mucab dişimiz cümlede nefi ve sıkıp kaldığı için. Tam dişimiz mustasna minhu zikru'nun kaldığı için. Muttasil dediğimiz mustasna minhu'nun cinsinden bu kaldığı için oldu. Bunun iki yolduruz. Mesela bayan degandek ma hadratullahu illa Muhammedun isiniz. Muhammed etullah'tan bedel ya ki Muhammeden desek mustasna kazansa nesb okulda deyimiz. Hem de ra'aytu tullabe illa Muhammeden ve illa Muhammeden. Merertu bit tullabi illa Muhammedin ev Muhammeden diyen görüşür. Anda olsa üçüncü bir yol çıkıyor. İstisna ma hükmül mustasna fil istisna'il gayr fil istisna fil istisna gayril mucab mufarrag muttasil. İstisna muttasil mufarrag gayr mucab. Bunun deki mustasnanın hükmünün bulunduğunuz bunun mustasnanın hükmü mustasnanın hükmü istisna vasıtan aldırki amilinin talebiga asasen buludu. Amil taqazza asasqazan i'rab berildi. Mesela ma jaa illa Muhammad. Ma jaa illa Muhammad. Fakat Muhammad keldirsek, mana buningda istisna bu g'ayri mujab dedik. Nimishqa nafi vasf qolganlik uchun mufarrag dedik. Mustasna minhu tashlangan so'zlanmaganlik uchun muttasil dedik. Mustasna va mustasna minhu bir jinsni qaraymiz. Şuna bunun da amil taqazası budur ki ma jaa illa Muhammedun. Çünkü Muhammed ja'anın failidir. Bunda çağda illani yok mu hükmünü qaraymiz. Ma jaa xuddi jaa Muhammed innama jaa Muhammed degan o'xshaydi bu. Ma ra'aytu illa Muhammeden maf'ulun bihi nasb qildi. Ma marartu illa bi Muhammedin harfi jar bilan zir qildi. Hakaza. Demak, shunga o'xshash keladi. Mana bu istisnai mufarraga g'ayri mujab bo'lganning misoli. Unda bo'lsa biz istisna muttasilning haqqini to'xtalgan bo'ldik. Istisna muttasil tam mujab g'ayri mujib tam g'ayri mujab mufarrag. Mufarrag degani nima? Mustasna minhu zikr qilinmagan degan bo'tdi. Endi istisnai munqati'ning-chu ma hukmul mustasna fil istisna al-munqati ayyan kana ayyam. Yani istisnai munqatidagi mustasnaning hukmi nima? U istisna nim bo'lishdan qat'iy nazar mayli istisnai munqati bo'lsin, nima? Istisnai munqati tam bo'lsin yoki mufarrag bo'lsin. Yoki mujab bo'lsin yoki g'ayri mujab bo'lsin. Munqati degan birlam atalib o'tdi bizga. Istisna munqati o'tgan uning mujibi
gayri mucibi andın tam muparraqlıqni bila itibarga almaymiz. Bunun da nem buruşunu qat'i nazar mustasnaning i'robi amil taqozosi nima? Mustasnaning i'robi nasb qiladi. Shunga istisnoi munqati'ta mustasnaninki i'robi nasb qiladi. U jumlada munqati masalan muparraq yoki tam bo'lishdan mujab g'ayri mujab bo'lishni e'tiborga olmaymiz. Buni bu bizning istisno haqidagi darsimizni boshlashdan oldingi umumiy tushuncha. Endi buni qo'shib qo'ydigan yana bir gap chiqdi. Xo'sh. Istisno men bayon diqqat qilgan bo'lsanglar, mustasno minhu ko'pincha vaqtda mustasnoning oldida keladi dedim. Qisman vaqtda mustasno odatul istisno bilan birga qo'shilib mustasnoning oldida keladigan mustasnoning minhuninki oldida keladigan mustasno minhu keyni keladigan ahvollar bor. Bumi navbat chiqdi. Yine birga bizga g'ayrilan bo'lgan mustasno degandek mushaq to'xtirimiz asos jihatdan darsimizda umumiy xulosasi mana bu shu biz tuanda musannif rahimahulloh ibn Malikninki so'zlagan shu grammatik bayt shaklini tafsili ko'rib o'tamiz. Mastasnatillah ma'a tamamin yantasib wa ba'd nab'in aw kanab'in tukhib ittiba'u mattasala wansib man qata' wa an tamimin fihi ibdalun waqa' illa istisno chiqargan narsa u kalam mustasno tam bo'lmoqlik bilan nasb qiladi. Nabi yoki nabining o'xshashlaridan keyin muttasil o'g'anning ittiba tabi bo'lishi tanlandi. Munqati o'g'anni nasb o'qing. Bani Tamimdin istisno munqati'ta mustasnoning mustasno minhudan badal bo'lishi ham keldi deydi. Endi bu baytga inchiklab qolganimizda mastasnat illa ma'a tamamin yantasib. Mana shu yerim baytni bir baytning shatrisini biz bu yerda bir to'xtalamiz. Ma isma usula mastasnat illa istisno chiqargan narsa. U illa istisno chiqargan narsa nasb qiladi, tushuntirishlar keladi ma'a tamamin. Tamam bo'lmoqlik bilan nima tamam bo'ldi? Mustasno minhu zikr qilinmoqlik bilan birga demoqchi. Bu yergi gap hozir kalam mujibi tam bo'lganda mustasno nasb qilishi vojib demoqchi. Qiladi, tushuntirishlar keladi kalam mujab bo'lsa. Endi kalam mujab bo'lsa degan gap nereden chiqdi desangiz, chunki ba'da nab'in aw kanab'in tuhib degan bir gap chiqdi kendi baytda. Anda o'zi ba'da nab'in aw kanab'in tuhibdin bilinadi. Beshtiki mujabkan degan gap chiqdi. Shunga ya'ni ma istasnat illa ma'a tamamin yantasibdin kalam mujibi tam ning misali Hadaratullah illa Muhammad mushning misalullah deydi. Şun illa kalam mujab tam bo'lganda illa istisno qilgan narsa nasb tushuntirishlar keladi dedi. Xo'sh, bayon misol shu. Bunidan kirib oldiki, mustasnoning amili illa ekan deganga dalil mana shu. Mustasnoning amili illa ulatdi degan İbn Malik mustasnoning amilini illa deb bekitdi. Bu bir. İkincisi, ma'a tamamindan mustasno minhu zikr qilingan degan gap chiqdi. Kalam mujab degan gapdan va ba'da nab'in akawnab'in aw kanab'in degan bekning keynidan his qilib olamiz. Ma mujab keltirilgan misol ekan deganni tushunib olamiz. Va ba'da nab'in kanab'in takhib ittiba'u mattasal. Bu yoqcha bir mazmun o'tirib qo'ydi. Nabidin keyin ya nabining o'xshashlari bo'lgan nabining o'xshagan nahi va istifomdan keyin
muttasil bo'lgan narsaning ittibo qilishi tanlandi debdi. Bu ma hazratulloh illa Muhammad bunga misol bo'ladi. Ma hazratulloh illa Muhammad kalam g'ayri mujab. Chunki nafiy nahiy istifhom vositalaridan iborat. Vositaning nafiy vositasi bor. Bu bir. İkincisi şu bir nafiydan kin kelsa ya nafiyning o'qishdan kin nahiy yoki istifhom vositadan kin kelsa degan bo'ldimi? Ma hazratulloh deb nafiy vositadan kin keldi. Endi muttasil bo'lgan narsaning ittibosi tanlandi degan gap muttasildan istisnoy muttasil maqsad istisnoy munqati buningdan chiqdi. Anda bo'lsa ma hazratulloh illa Muhammad istisnoy muttasil. Mushiningda şu istisnoy muttasil bo'lganda mustasnaning mustasna minhuga i'robda agishi tanlandi. Ma hazratulloh bu illa Muhammadun tanlandi Muhammadan durust. Ra'aytu tullaba illa Muhammadan ikki xilolatda bo'ladi. Endi ma marartu bitullab illa Muhammadin tanlandi Muhammadan durust demekçi. Hemen bu istisnoy munqati misali. Şuna istisnoning hozir bir ikki xil shakli chiqib bo'ldi bizga. Istisnoy tam, mujab, muttasil bo'lsa, o'cha nasb qilishi vojib. İstisna gayri mujab tam muttasil olsa ikki yo'l durust degan mana bu shu. Uchinchi yo'li chiqadi. Wansib man qata. Istisnoy munqati bo'lganni nasb qilin. U mayli nafiy bilan kelamdi, musbat bilan kelamdi, istisno mujab bo'lamdi, gayri mujab bo'lamdi. O tam bulamdı yoki mufarrag bulamdı. Ondan qat'iy nazar istisnoy munqati o'g'inni cho'qim nasb o'qing. Istisnoy munqati har qanday holatda nasb o'qiladi demakchi. Va an tamimin fihi ibdalun waqa. Buningda istisnoy munqatida Bani Tamimdan badalmu ham keldi. Bani Tamim badal ab keltirgan yer keldi. Anda istisnoy munqatida mustasnaning mustasna minhuga i'robda agishi mavjud degan bo'ldi. Ja'al qawm illa himarun desin bo'ldi, illa himaran desin bo'ldi. Bani Tamim illa himarun deb keltirgan yer bor ekan. Ham bu Sahih Buxoriyda bir hadis kelgan. Bu hadisda ham shu mustasnaning rafi o'qilgan yer keldi. Mustasna minhu i'robda agishi. Ammo bu o'rimada shart qo'ydi. Shart. Qanday shart qo'ydi? İstisna munqati ulup mustasna mufrad bo'lsa o nasb qilish vojib. Ammo istisna munqati ulup mustasna jumla olib qolgan bo'lsa, endi o vaqtda ikki yo'l durust dedi. Masalan, falamman sarafu ahramu kulluhum illa Abu Qatada lam yahrum degan o'xshash. Yoki Rasulullohning yana bir hadisi bor. Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirun debdi. Mening ummatimning hammasi afu qilinadi. Ya'ni gunoh o'tkazib salgan bo'lsa, afu qilinadi illa al-mujahiruna bil asi. Ya'ni ma'siyatni oshkor qilib o'tkazgan jinoyatini o'tkazib qilib jinoyatini oshkorlovchilar ular afu qilinmaydi deganga o'xshash mishada al-mujahirun deb kelgan. Mana bu istisnoy muttasil va munqati haqidagi to'xtalishimiz. Endi bu istisnoy muttasilning yana bir xilolati o'qib qoldi. U qasi degan vaqtimizda istisno g'ayri mujab mufarrag bo'lganda qanday qo'llansa omil taqozosi asosan bo'ladi deymiz. Bu kin chiqadi. Navbatda biz o'qimoqchi bo'lganimiz mustasna minhuga ilgin olib kelamdi kamamdi degan savol kelib chiqadi. Mustasna minhuga ilgin bo'lib keladi. Masalan, hadara
esa hadara ad-duyub illa Ali. Mihmanlar geldi Ali'den başka. Hadarat tullab illa Ali. Ali'den başka okuvchilar geldi desek, mishada mustasnani ilgiri mustasna minhuni kim keldi desek bo'ldi-ki, hadara illa aliyan at-tullabu desek bo'ldi. Lekin shart bir shart bor. Bu shart qasi deganda cho'qim mustasna odatul istisno bilan billa oldiga chiqsa bo'ladi. Unda odatul istisnoni olib ketsa bo'lmaydi. Bu esimizda o'dan saqlanib qolish kerak. Bu haqda Musannif rahimahulloh mundaq deydi. Wa ghayru nasbi sabiqin fin nafi qad ya'ti walakin nasbahu tar in warad. İlgir kelgan mustasnani nasb o'qishning g'ayri nafida ba'zida keladi. Lekin aşı ilgiri kelgan mustasna minhuga ilgirilab kelgan shu mustasnani nasb o'qishni tanlang qasa invarat qasa. Anda bo'lsa hadara at-tullab illa aliyan kilishi ahsan. Endi bu vacib bu shunda kilishi vacibdi. Endi ilgiri bo'ldi. Hadara illa aliyan at-tullabida. Hadara illa aliyan at-tullabida illa aliyanni illa aliyun deb o'qsak bo'ladi demakchi. Shu nafi nima? Pin nafi. Ma hadarattullab illa aliyan asl jumla ma hadarattullabu illa aliyendi. Çünkü pin nafi olgandan keyin endi mishada uni ilgiri keltirsak ma hadara illa aliyan at-tullabu illa aliyun at-tullabu ikki yo'l durust. Lekin ahsana qasi illa aliyan deb nasb o'qish ahsan deymiz. Ama g'ayri mujab bo'lsa, ama g'ayri mujabni cho'qim nasb o'qilishi ahsan. Ma hadara illa aliyan at-tullabu deb bunda nasb o'qilishi ahsan g'ayri mujabda. Pin nafi deb keldi. Ama mujabda o'liqi uningda aliqi ahsanlik yo'q. Qanday bo'lsa bu g'ayri mujabda ma hadaratullah illa aliyan deb o'qiymiz yoki ma hadara illa aliyan at-tullabu deb keladi. Ammo bu ilgiri kelganda nasbining g'ayri bo'lishi kalam g'ayri mujibi tam bo'lganda. Kalam g'ayri mujab tam bo'lganda asli mustasna minhu ilgiri bo'lmay asli tartib bo'yicha kelgan vaqtimi mustasna ikki yo'lga asosan ketdi. Kalam g'ayri mujabdan bo'lsa ikki yo'l durustdi. Buningda mustasna bunda g'ayri mujab bo'lib mustasna minhuga ilgiri kelgandimi, ya'ni ikki yo'l durust, ammo nasb o'qish tanlanadi deb qaradik. Masalan, wa ma liya illa ali ahmad shi'a wa ma li illa mazhab al-haqq mazhabu deb kelgan ekan. Mana asl maliya shi'atun illa ali ahmad. Ali ahmaddan boshqa menga hech qanday yordamchilar yo'q degan bu. Menimcha illa ali ahmad deb mustasna shi'atun degan mustasna minhuning oldida kelgan durust demakchi. وَإِنْ يُفَرَّغْ سَابِقٌ إِلَّا لِمَا بَعْدُ يَكُنْ كَمَا لَوْ إِلَّا قُدِمَا. Mana bu bu istisnai mufarrag'ning misoli. Endi istisna mufarrag qanday keladi degan vaqtimizda shu istisna mufarrag degan nimitda biz bayon mufarrag deyishimiz mustasna minhu zikr qilinmagan tashlanganning misoli edi. Şu illaga ilgiri bo'g'uchi
Agar mufarraq bo'lgan bo'lsa, o'zidan kinki narsada amal qilish uchun illa bo'lmagandek bo'ladi. Illa yo'qdek muomala qilinadi deydi. Ve in yufarraq sabiqun illaga ilgiri o'g'uchi tashlangan bo'lsa, illaga ilgiri o'g'uchi murad mustasna minhu maqsad. Illaga ilgiri o'g'uchi bo'lgan mustasna minhu tashlangan bo'lsa, illadin ilgiri kelgan amil illadin kin kelgan mustasnada amal qiladi. Bu xuddi illa yo'qdek muomala qilinadi. Masalan, ma jaa illa Muhammadun. Ma jaa illa Muhammadda mun illa ilgiri bo'lgan mustasna minhu tashlangan ism. Ma jaa ahadun illa Muhammad. Hech kishi kelmadi Muhammaddan boshqa degan bo'ldi. Buna illaga ilgiri bo'lgan mustasna minhu tashlandi. Nima ish qarasa illadin kimki amil illadin mustasnada amal qilish uchun hozir illadin kelgan mustasna Muhammad ja'aning fa'ili. Ma ja'a illa Muhammadda Muhammad ja'aning fa'ili bo'lib, shuni rab yo'q qildi. Xuddi bu chaqda buni illa yo'qdek muomala qiling debdi. Ma ja'a illa Muhammadni illa nilvasak ja'a Muhammad lamte inna ma ja'a Muhammad degan ma'noda bu Muhammad haqiqatan keldi degan ma'no chiqadi. Xuddi illa yo'qdek muomala qiling demoqchi. Yakun kama law illa udima. Illa bo'lmagan o'xshash muomala qilinadi debdir. Mushuncha bo'lsa bo'ladi. Unda bo'lsa buningdan qilib bo'ldiki, odatda jumladan mustasna minhu tashlangan ahvol bor degan bo'ldi. Biz abiyan 5ta istisnoy g'ayri mujibi mufarraq bo'lsa, mustasnaning hukmi amil taqozosi asosan bu degan keltirilgan bayt mana shu. Shunga jumladan bu baytdan chiqadiki, jumladan mustasna minhu tashlangan kalam g'ayri mujab bo'lgan nafi nahiy istifhom bilan boshlanganda mustasna amil taqozosi asosan keladi deganning qoidaning dalili mana shu. Endi navbatda adatul istisna al mukarrar. Istisna vasi takrorlanib kelgan ahvol bormi yo'qmi? Bor. Masalan, ma ahdartul kutuba illa nahva va illa al-balagha deganga o'xshash. Ma akramtu illa Khalidan illa akhaka deganga o'xshash. Endi bu haqda musannif rahimahulloh mundaq deydi. Va alghi illa zat tawkidin kala tamrur bihim illa al-fata illa al-ala. وإن تكرر لا لتوكيد فمع التفريغ التأثير بالعامل دع في واحد مما بإلا استثني وليس النسب سواه مغني ودون تفريغ مع التقدم نسب الجميع حكم به والتزيم وانسب لتأخير راجع بواحد منها كما لو كان دون زائد كلم يفو إلا امرؤ إلا عليا حكمها في القصد حكم الأولي. Mana bu 5 beytta bu illanın tekrar haleti, tekrar olgan çağdaki ahvalları oturup qo'yiladi. Ve algı illa zatı tevkid. Takit bulab kelgan illani ilg'a qilin la tamrur bihim illal fata illal ala deganga o'xshash. Mana bu bir baytdan bir hukm chiqadi. Ve algı illa zatı tevkid degan tevkid izogan illani ilg'a qilin degan gap i'tabar bi g'ayri mavjud. Illani siz illa ta'kidlab kelganda illani yo'qdek e'tibor qiling. Illani mavjud emas deb e'tibor qiling. Illani nazardan saqit qilib o'ting.
nimaga o'xshash? La tamrur bihim illal fata illal ala degan o'xshash. Sen ular bilan o'tmagin, lekin fata haliqi yigit bilan o't, ala bilan o't degan bo'ldi. Mishariki illa mana bu ta'kid uchun ulab kelgan. Illa takrorlanib kelganda ya ta'kidga so'lab keladi, yoki ta'kidning g'ayri uchun ishlatildi. Illa mukarrar bo'lganda ta'kid uchun keladi va yoki ta'kidning g'ayri uchun keladi. Ta'kid uchun kelganda ikki xil shaklda keladi. Illa ta'kid uchun takrorlanib kelganda ta'kid maqsadi bilan keladi. Takrorlanib kelgan ta'kid maqsadi bilan. Ta'kid maqsadi bilan kelganda u illa yoki hurufil atf bo'lgan vodin keladi yoki badal mubaddalning o'ttirda kelgan bo'ladi. Badal mubaddalning o'ttirda kelgan bo'ladi. Masalan, hozir la tamrur bihim illal fata illal ala deki ala mana mushada illa ta'kid uchun kelgan zaid lit tawkid. Bu yerda illa zaid lit tawkid va alghi degan gap yo'qda hukm qilingan bo'ldi. Unda illa ni lavastaq la tamrur bihim illal fata al ala degan bo'ldi. Aladan iborat yigit bilan o't degan bo'ldi. Unda ala al fata mustasna al ala fatadan badal deymiz. Buna badal mubaddalning o'rtasida keladi, zaid ulab ta'kid uchun keladi dedik. Yoki hurufil atf bilan birga keladi. Masalan, ma ahdartul kutuba illa an-nahva va illa al-balagha. Men kitoblarni akamidim. Faqat nahv kitobini keldim va balagha kitobini keldim desak, ma ahdartu kutuba illa an-nahva va illa al-balagha desak, mishakil la zaid ta'kid uchun kelgan al-balagha an-nahvga atf bo'ladi. Demak, men nahva va balagha kitobini keldim degan bo'ldim. Mishakil illa zaid takrorlanib keldi, ta'kid uchun keldi. Demak, illa ta'kid ma'nosi ifodalab kelgan chaqda ikki xil holat keldi ekan, yo hurufil atf bilan keladi, yoki badal mubaddalni o'tirtildi. Tamam. Va in tukarrar la li tawkidi. Agar u la ta'kid uchun kelmasa, illa takrorlanibdi va in tukarrar illa takrorlanibdi emas ta'kid uchun emaskan. Ta'kid uchun takrorlanmabdi. Nima uchun takrorlanibdi? Istisno ma'nosi takrorlanibdi. Bu chaqda u takrorlanib kelganda yoki u istisnoi mufarrag'da keladi yoki istisnoi tamda keladi. Endi illa takrorlanib kelib istisnoi mufarrag'da kelgan bo'lsa, bu vaqtda omilning ta'sirini aşı illa bilan bo'lgan istisnodan birdilam to'xtating deydi. Illa bilan istisno qilgan narsalardan omil ta'sirini birdi to'xtating, birdi to'xtating va uning qolib qolganlarining hammasini bunun başkasının nasib o'qishdan bihojat qiluvchi yo'q deydi. Mana bu bir ikki bet bilan bir mazmun ifodalaymiz. Ve in tukarrar illa li tawkid. Fama tafrig istay mufarrag da mustasna mufarrag tafrig deganimiz mustasna minhu zikr qilinmaganda ta'sir bil amil da amilning ta'sirini da o'tirib tarkitim illa bilan bo'lgan mustasnaning biridan to'xtating qapqalarning nasb o'qilishdan entin bihojat qiluvchi yo'qki qapqalar chuqur nasb o'qilishi vojib demakchi. Masalan biz anda bo'lsa buningga misol ko'rsak, ma akrantu illa Khalidan illa akhaka.
Endi muparraq desak, bu chaqda biz bayonki badal boshqa misol keltirsak, ma ahdara illa aliyun illa bakran illa Xalida deganga o'xshash. Endi man ma ahdara illa Ali illa Bakran va illa Xalidanda buni bu yerda istisno muparraq. Muparraq bo'libdi. Birinchisi illa bilan istisno qilgan narsada ladin birinchisida omil ta'sirini to'xtating debdikan. Birinchi illa bilan istisno qilgan Ali bu ahdara degan filning omiliga asosan tashviq qildi. İlla Bakran illa Xalida o nasb o'qilmay amali yo'q uning. Chunki uni nasb o'qishdan biyojat qiluvchi bo'lmadi, shunga nasb o'qilishi vojib bo'ladi. Anda bo'lsa ma hadra illa aliyun illa Bakran illa Xalida. Kamidi Alidan boshqasi, Bakridan boshqasi, Xaliddan boshqasi kamidi. Kagalli unda da Ali, Xalid va Bakridan iborat uchoylan keldi degan bo'ladi. Mana bu istisnoninki mushu muparraq bo'lganda kelgan misol. Endi muparraq bo'lmay tam bo'lsa, ma taqaddum bilba va dun tafriqin ma taqaddum nasbal jami'u hukm bil tazim. Endi istisno tamken, istisno muparraq emasken, istisno tamken, istisno tam bo'lib kelib, mustasno odatul istisno bilan birga qo'shib, mustasno minhuning oldida kelibdi. Bu chaqda hammasining nasb o'qilishini hukm qiling va nasb o'qilishini lozim tuting dedi. Masalan, bu yoki mujab bo'ladi, yoki g'ayri mujab bo'ladi. Masalan, biz odatda g'ayri mujab bo'lgan mujibi tamga misol keltirdik. Hadara asa hadaratullah illa aliyan illa bakran illa Xalidan asli endi muqaddam bo'lmaganning misoli edi. Endi muqaddam bo'lganga misol keltirsak, hadara illa aliyan illa bakran illa Xalidan at-tullabu dedik. O'sha at-tullabu degan mustasno minhu keyin keldi. İlla bilan mustasno bo'lgan illa aliyan illa bakran illa Xalidan degan mustasno ilgari keldi. Bu chaqda nima dedi? Hammani nasb o'qishni hukm qiling, nasb o'qishni vojib qiling dedi. Anda bo'lgandan keyin hadara illa aliya illa bakra illa Xalidan at-tullabu deymiz. O'quvchilar keldi, Ali, Xalid, Bakrdan boshqa degan ma'no chiqdi. Mana bu mujibi tamning misoli. Endi g'ayri mujibi tamg'in bo'lgan misolchi, g'ayri mujab tamg'i bo'lgan misol ma hadara at-tullab illa Ali illa Xalid illa Bakr o'tdi. Lekin muqaddam qilsak mustasnoni, mustasna minhu muqaddam qilsak ma hadara illa Aliyan illa Xalidan illa Bakran at-tullab desak, mana bu chaqdimi? Ya'ni hammasini nasb o'qishi vojib bo'ladi demakchi. Vojib bo'ladi. Endi baytda deydi va in vansib li ta'khirin degani-chi. Endi bayonga muqaddam kelgan shaklda istisno mujib tam bo'lsin yoki g'ayri mujibi tam bo'lsin, cho'qim nasb o'qish vojib bo'ldi. Bu ish tugadi. Vansib li ta'khir keyin kelgani nasb o'qilgan istisno mujibi tam bo'lib keyin kelibdi. Mujabkan, tamkan keyin kelibdi.
Hadratullah illa Ali illa Bekren illa Haliden. Bu çağda mı hemmini nesbi okuşunu vacip kılın. Bu mu tügüdü? Veci bivahidin minhuma kema lev kâne dûne zâid. Telem yapu illa imra'un illa Ali hükmuha fil qasdi hükmül evveli dedi. Endi uladın birini istisna gayri mucibi tam bolsa, gayri mucib tamken. Gayri mucib tam bolganda, meselen ma hadara gayri mucib din. Ma ilgiri olmağlıma ma hadara at-tullab illa Ali illa Bekir illa Halid olgan çağda uladın birini xuddi illa Zaid bolmaganga o'xshash keltiring. Vahidin minha. O mustasnayatlarning ichidan minharizm mustasnayatlar qaydi. O mustasnayatlarning ichidan birini keltiring. Xuddi illa dun Zaid. Zaid va kamigan o'xshash keltiring. Takrorlanib kamigandek keltiring. Takrorlanib kamigan bo'lgandakda ma hadratullah illa Ali'da ikki yo'l durust. Ma hadratullah illa Aliyun av illa Aliyan durust bitti. Mushuni mushunda qiling deydi. Hozir hamda ma hadratullah illa Aliyun illa Bekren ve illa Haliden olsun buton. Yoki ma hadratullah illa Aliyan ve illa Aliya illa Bekren illa Halidun deb ayıqdan birisi ya o'tirdan birisi. Ma hadratullah illa Aliyan illa Bekrun illa Haliden bo'lsin buludu. Men nimaga o'xshash? Kalam yafu illa imraun illa Aliyan deganga o'xshash. Ular vafo qilmadi bir insondan boshqa, elidan boshqa deb. Hukmu fil qat'i hukmul avvali. Mana bu mustasnalarning hukmi maqsadi birinchisining hukmidir. Birinci mustasna chiqarish maqsad qilingan bo'lsa, qolganlarini chiqarish maqsad qilinadi. Birinchi mustasnani kirgizish maqsad qilgan bo'lsa, qolgan mustasnani kirgizish maqsad qilingan bo'ladi demakchi. Bizning navbatda ko'rmoqchi bo'lganimiz g'ayr bilan bo'lgan mustasnaning hukmi haqida bo'ladi. واستثني مجرورا بغير معربة بما لمستثنى بإلا نصبه. غير bilen zırh kılgıçını istisna kılın illa bilen boğan mustasnaga nispet birilgen hüküm bilen i'rab birilgen halette o gayri. Yani siz gayrini muzaf kılıp gayri bilen gayrinin muzafli olab zırh kılgan mustasnani isimni mustasna kılın. Şu çağda gayri illa bilen boğan mustasnaga nispet birilgen hükümler bilen i'rab birilgüçü buludu dedi. Enda olsa biz illa bilen boğan mustasnanınki ahvalını kürep öttük. Kalam mucib tam bolsa nasb qilish vacib dedik. Hadratullah illa Muhammad deganga o'xshash. Anda bo'lsa g'ayrini qo'ysak Hadratullah bu g'ayra Muhammadin deb keladi demakchi. Muhammaddan boshqa o'quvchilar keldi deganga o'xshash. Endi navodi kalam g'ayri mucib tam bo'lgan bo'lsa ma hadratullah illa Muhammadun av illa Muhammadan ikki yo'l durust olgan bitta amizmishadimu ma hadratullah g'ayru Muhammadin yoki g'ayra Muhammadin bo'ladi. Endi kalam g'ayri mujab mufarraq bo'lsa amil taqozosi asosan bu degan ma jaa illa Muhammadun desek hozir ma jaa g'ayru Muhammadin deganga o'xshash bo'ladi. Mana bu illa bilan bo'lgan mustasnoga nisbat berilgan hukm bilan i'rob berilgan holda g'ayrining kelgani zurq qiladi. Shu g'ayridan kelgan asl mustasno
g'ayrininkiga muzaf bilan u davomli zirur qiladi, ammo g'ayriga illa bilan bo'lgan mustasnoning hukmi berilib amal qilinmaydi demoqchi. وَلِي سُوًا سَوَاءٍ جَعَلَ عَلَى الْأَصَحِّ مَا لِغَيْرِ جُعِلَ Suva savalar üçün asah göz qarashda g'ayri üçün qilinganini qiling. Xuddi g'ayra illa bilan kelgan mustasno zibar qilib qo'yadi kelsa g'ayra zibar qildi. Illa bilan kelgan mustasno pashu qilib qo'yadi, g'ayri pashu qildi, zir qilib qo'yadi, zir qildi. Anda o siva va mushumu g'ayri o'xshash qilinadi dedi. Masalan, ja'atullah hadaratullah g'ayra Muhammadin onuga siva Muhammadin, sawa Muhammadin, suva Muhammadin deymiz. Ma'nosi o'xshaydi. Masalan, ja'a illa Muhammadun ja'a g'ayru Muhammadin, ma ja'a illa Muhammadin, ma ja'a g'ayru Muhammadin dedik. Siva Muhammadin desek, ma ja'a siva Muhammad desek, ma harfini ja'a fil siva adat fa'il taqdiran marfu alamat rabbi ad-damma al-muqaddara marfu fa'il marfu alamat rabbi ad-damma al-muqaddara wal mudaf Muhammadin mudaf ilayhi bunda qaraymiz demakchi. Bu shunga o'xshaydi. Endi alal asah degan bir gap keldi bu yerda. Endi asah ko'z qarashga asosan shunday qiling deganda endi siva mushu so'zida siva so'zlarda ikki so'z bor. Biri uni zarbi makon deb qaraganlar bo'ldi. Lekin Musannif rahimahulloh sahih ko'z qarashda g'ayriga o'xshash ma'na jihatda va i'rob jihatda g'ayriga o'xshash butu demakchi. Ammo makanan suvan deb kelgan bu yerda shu oyatda makanan suvan deb. Shunga bu anda o'ganda bu g'ayri siva odatda zarfiyatlik asosan nasb qilib zarf makami bo'ladi. Bu chaqda u illa ma'nosida emas. Ammo zarb bo'lmay g'ayri ma'nosida ishlatilgan vaqtimizda o'xshamoqchi degan ma'noda u chaqda mansub marfu majrur bo'lib keladi. Xuddi g'ayri marfu mansub majrur bo'lib keladi. Endi g'ayri odatda nakir ismlardan keyin asli bu sifat bo'lib ishlatiladigan so'z. Ma'rif ismlardan keyin kasmi sifat bo'ladi desak, nakirdan keyin sifat o'tdi. Masalan, sallamtu ala talibin g'ayra aliyin. Alidan boshqa o'quvchiga salom qildim degan bo'ladi. G'ayri mishada talibning sifati bo'ladi nakir. Chunki mug'ayirat qiyas qilinib turib sifat bo'ladi. Yoki nakirning sifati bo'ladi yoki bu shibil nakirining sifati bo'ladi. Nakira yoki shibil nakira. Chunki nakirning sifati desak bir savol chiqadi. Ehdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallindiki g'ayril mag'dubdagi g'ayri nimaning sifati desa allazining sifati deymiz. Anda bo'lsa bu allazinaning sifati bo'lsa g'ayri. Anda allazin degan ma'rifa tursa anda bo'lsa bu yerda bu nakirning sifati dedingiz desa bu yerdagi allazin degan shibin nakira. Nakirga o'xshab qolgan ma'rifa bu. Chunki bu umumiy bir jinsni bildirgachga deymiz. Yoki bir bilikli ma'noda deydi, allazina ma'rifa silas bilan qo'shib, ism mavsul ma'rifatu ma'asilatihi silas bilan qo'shib. Demak, bu silasni yo'q deb qaralgan holatdagi silassiz holatiga nisbati deb qaraymiz deguchilar ham bo'ldi. Endi masalan siva odatda nurg'un boshqa yerlardami ana shu shundoq nima bo'lib kelgan ekan. Masalan da'watu rabbi alla yusallit ala ummati aduwan min siva anfusina deb Müslimning bir rivoyati bor. Mishadimiz siva anfusiha
deb siva alayda muzaf bo'lib kelgan g'ayri ma'nisi ishlatilgan. Shunga sivaning g'ayri ma'nisi ishlatilish ahvollari ko'p. Hamda bizga mesela alal asah degan iborat u mera sahih ko'z qarashda u mutasarrif bo'lmagan zarib degan gapga emas, bu g'ayri ma'nisida mu'rab ism zarif emas deganni ko'rsatmoqchi. Lekin ikki xil qarash bilan qarasak bo'ladi. Wastasni nasiban bilaysa va khala bi'ada va biyakunu ba'd la wajr bi sabiqi yakunu in turid ba'd mansib wanjirarun qad yarid wa haythu jarran fahuma harfani kama huma in nasaba fi'lani. Navbatda ko'rmoqchi bo'lganimiz endi biz istisno vositalaridan harful istisno va ismul istisno. Istisnoning odatul istisno vositalari harf, ism, fil bo'lgan, hozir fil va ikkisi o'tirib ehtimolli qo'yganini ko'ramiz. Laysi bilan khala bilan ada bilan ba'didan ki yakunu la yakunu bilan nasbu qo'ygan holatda istisno qiling. Mustasnoni ayirib chiqaring. Demak, mustasnoning omili mishada laysa, khala, ada, la yakun la bo'ladi demakchi. Shu laysa bilan va khala bilan, ada bilan, la yakunu bilan siz mustasnoni nasbu qilgan holatda istisno qilib chiqaring degan bo'ldi. Vajrur bi sabiqi yakunin turid. Ve yakununun aldığındaki ikkisi bilen, yakununun aldığındaki ikkisi olan hala ada bilen zirukun eğer halısınız. Madinki nesbukun, ma hala ma adada çokum nesbukun ve bazı da ziruk oluşumu kelidir. Ve isu cerra fehuma harfa. O ikkisi kaçaniki ziruksa hariptir. Şundakla o ikkisi nesbuksa fildir. Anda bo'lsa biz misol ko'rgan bo'lsak laysa va la yakun haqida ayirgan biz 5ta mushu vaqtda to'qson qara'atul kitob laysa safhatan. Men kitob o'qidim, u o'qig'unim men o'qilganini u bir bet emas. Men kitob o'qidim, u o'qig'ini bir sahif emas u. Bir sabitni ko'pni o'qidim. Yoki qara'atul kitob la yakun safa. Men kitob o'qidim, al maqru o'qilg'ini, al kitobul maqru o'qilg'ini u bir safa emas degan bo'ldi. Bir bet emas degan bo'ldi. Buni mishada undada la yakunu yoki laysininki ismi siqasi, xabar qasi desa, bu laysa af'al naqis, la yakunu af'al naqis ikkisi fil jami bo'ladi ya da ismisiz zamir mustatir bo'lib, al ma qara'atul kitob jumladan tushunilgan al maqru va qaytidi. Ashuni qaytidi. Ammo zabar bo'lgan mustasno uni xabar bo'ladi. Bu andi. Şu annal maqru'a kullun ustughniya ba'du. O'qilg'ini hammasi uningdan ba'zi istisno qilib oldi, u ba'zi bir bat shu. Hokaza. Endi laysa safhatan la yakun safhatan degan jumla fi mahal nasb hal bo'lsin bo'ladi yoki jumla mustaqnifa bo'lsin bo'ladi. Endi ma khala va ma adada. Masalan bayan bu masalan ada رجعت سيارات إلا واحدة يعني إلا لما رجع السيارات ليست يعني ليس واحدة ماشينlar qaytdi o qaytib kelgani birisi emas la yakunu wahidatan birisi emas degan bo'ldi. Shunga o'xshash. Endi ma'xala va ma'ada ekan. Endi xala ada masalasi tushunasiz. Xala ada deb kelganda ikki xil ehtimollik bor. Xala bilan adadin keyin kelgan so'z zibar o'qilgan bo'lsa, xala ada fil bo'ladi. Xala bilan adadin keyin kelgan so'z zir o'qilgan bo'lsa, xala ada harfi jar bo'ladi. Ammo xala bilan adaning bishiga ma'i masdariya kirgan bo'lsa, o çağda ma'xala ma'ada şartsiz fil oludu. O çağda ondan kirgan söz
mef'ulun bihi olup zibar okuludu. Lekin bazen kısmen alette mahala ma'ada girip mi zir okulup koygan yerler geldi. Mesela misal görsek raca'as seyyarat hala vahideten. Maşinler kayıttı birden başka. Yani raca'atullah ada Muhammeden. Ya ki hala Muhammeden desek Muhammed okucular kayıttı Muhammed'den başka. Halid'den başka desek hala ada pilmiş ya da ütep gettirgen məni bildirdi. Kayıt okucular kayıttı. O kayıtış Muhammed'in ütep getip kaldı ki Muhammed kayıtanmay kaldı. Ahmet'in ütep getti ki Ahmet kayıtanmay kaldı degende hala ada pil olganda tikideki zimir onun faili oldu. Ay kim kelgen müstesna onun mef'ul hesaplandı. Anda ona o zimirnin merciyenin buludu diyorsunuz. Raca'atullah'ın müşahede kayıtış degen rucu degen mesderge kayıtıdır. Raca'atullah hala Muhammeden yani rucu'atullah hala Muhammed. Okucular kayıttı. O okucuların kayıtışı Muhammed'in ütep etip kaldı ki Muhammed kayıtmadı. Şu Muhammed'in başka dep tercüme kılımız. Ya ki ma hala Muhammed kesim okşaş. Şunda tercüme kılındı. Yani ma'yı kesim ma'yı mesler ya kesim ma hala denmesi haliyen dep mesler kıyas kılınıp onun tikideki zimir şu yine beşteki pildin kıyas kılıngan mesler kaydı. Şuna ma hala ma'ada harficer oğandı cari mecud dep kılmandı. Pil oğandı kim kelgen söz zibere okuyutken pil bunun için fail gidetti. Onun failini meclis tikideki zimir olup beşteki pildin kıyas kılıngan meslerge ya ki beşteki cümleden düşünülgen meslerge kaytıdı dep karayımız. Mesela yine Arapların şiirde mi kelgen bu şundak. Ala kulli şeyin ma halallaha batilun ve kullu na'imin ma la mahalete zailun. Allah'tan başka hem şeyi batil yokuludu hem nimet şertsiz tügeydu. Tügeydi diyen buldu. Ondan ma halallah bunun için halanın başında ma kelip zibar okulgan degenge mana şunu delil keltirilgen. Endi hala bilen ma adanın başına ma kirgende çokum pillab zibar okuldu dedik. Endi kısmen alette vencerarun qat'iyati degende bazı çağlarda zir okuludu dedik. Zir okulganda bunu bazı nahviyler ma'nı za'id hala adana harficer deganlarni bo'ldi. Lekin bu şaz bununla kase şundaki deyimiz kâmesi onun kıyas kılınmaydı. Endi ahir kısım haşa bilen bo'lgan mustasnanın hükmü. Haşa bilen bo'lgan mustasna hala bilen bo'lgan mustasna ya zir okuladigan bo'ldi harficer olup ya ki zibar okuladigan bo'ldi pil ulab. Haşa bilen bo'lgan mustasnamı shundoq ya ki harficer ulab zir okuladi ya ki pil ulab zibar okuladi. Lekin haşanın aldığını mahkemin ma hala kelgandek ma haşa deb kelmeydi. Lekin kagayir bakin şirda bek az. Khala haşa ve la tashabu ma ve qila haşa ve haşa tahfazhuma degan o'xshash. Haşa xalaga o'xshaydi. O haşa mağa hemra olmaydı. Ma haşa deb kelmaydi. Ve değildi haşa, haşa mı deb değildi. Bu ikisini obdan saklı bilen deydi. Şu mesela ma haşa Kureyşen fe innallah faddalahum alel bariyeti bil İslam ve dini. O ben kişilerini gördüm. O kögünün Kureyşlerden başka Allah o Kureyşlerini insaniyetki İslam ve dininden orduk kıldı degen o'xshash. Yaki ra'aytun nas ma haşa Kureyşen ve inna nahnu afzalhum fa'ala degen o'xshash. Haşa'nın işte ma keldi. Demek ma khala ma'ada qandaq olsa o haşadın kelgeni şuna qıldı istisnabası o'xshash undan başka degen ma'na bilen işiltirildi. Bunu da artık başka bir şünüzsüz mezmunla oturup koyulmaydı.
Shuning bilan bizning mustasno haqidagi darsimiz shundan oxirlashdi. Keyingi darsimiz hal haqida bo'ladi. Yine şu mensubatlardan tushuntirishlar kelgan ismlarning qatoridan bo'lgan birisi shu hal. Keyingi darsimizda ko'rishili va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.